Ya, hazır başka şiir okumak çiğdim. Şu cayge başka şiir kep kaldı. İşte. Asli yürek bitti. Kopmaz mende ham. O yürekte kaygı bor, min bitti alam. Nasip etmeyman koyayım sizge ham, men sizniki emas. Allohniki man. Umidvor bo'lib kutmang yo'llarim. Mehrsiz qaqragan ko'ngil cho'llarim. Haq uchun uzatilgan mening qo'llarim. Men sizniki emas. Allohniki man. Siz meni sevmang. Turishim firoq. Jonim shamollarda titragan yaproq, borar manzilim aniq. Bir uyum tuproq. Men sizniki emas. Allohniki man. Qo'l siltab keting begonalardek. Ishqimda kuyming parvonalardek, bir savdoyi telbaman devonalardek. Men sizniki emas. Allohniki man. Siz meni izlamang tunda samoda. Kelganman mehmonga o'zga dunyodan. Chorlasa huzuriga qaytishim mumkin. Men sizniki emas. Allohniki man. Peshonam sajdada ko'ksim kuyadi. Oh cheksam ohimdan osmon yonadi. Eh, bu dunyo meni qancha sinadi. Men sizniki emas. Allohniki man. Hayotim to'lqinida chayqalgan kema. Nuragan qasrman egasiz kulba. Bir dilga asirman naqadar telba. Men sizniki emas. Allah ne ki man? Keldi de bugün bir sözünü aytkim. Tuproqdan yaraldım, tuproqqa qaytkim. Robbimdek o'ylamas aslida hiç kim. Men sizniki emas. Allah ne ki man? Asli yürek bitti. Kopmaz mende ham. O yürekte kaygu bor min bitti alam. Nasip kılmayman koyin sizge ham. Men sizniki emas. Allohniki man. Bir siqim tuproqqa aylanar tanam. Qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchamayman. Yordam so'rayveraman. Bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. Bolam tengdoshlariga qo'shilib chopqillab yurishini shunchalar xohlayman. Shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan. Borishga imkonimiz yo'q. Nechinam to'xtatmanglar, to'xtatsalaring ahvol yanayam og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya meni. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazasi qochyapti hozirgi kunda. Xudojon bolamni tortibmi deyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapimni. Har doim o'qiganimda aytaman.